Assalomu alaykum azizlar, dunyo oshxonasi kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga juda ham mazali, xushxo'r nonushta dasturxonlariga ko'rk bag'ishlaydigan turkcha menamenti tayyorlashni ko'rsatib beraman. Juda ham oson buni tayyorlash. Buning uchun mana bitta tovaga, qizigan tovaga bir osh qoshiq zaytun yog'i, bir osh qoshiq sariyog' solamiz. Agar zaytun yog'ingiz bo'lmasa, oddiy yog' qo'shsanglar ham bo'ladi. Umuman sariyog' solmasdan oddiy yog'ni qo'shsanglar ham bo'ladi. Mana endi mayda-mayda to'g'ralgan bitta kichkina piyozni solib, biroz sariq tusga kirgungacha qovurib olamiz. Juda ham baloni o'di bu mashliga e'tibor beramiz, kuyib qolmasligi uchun. Endi mana mayda-mayda to'g'ralgan kichkina balg'arimni solamiz. Buni ham biroz 2-3 daqiqa qovuramiz va pomidorni ham soganimizdan keyin pomidorni ham juda o'ldirib qovurishimiz shart emas. Birozgina o'zi shunaqa dirkirragaroq bo'lib chiqadi. Tabga ko'ra tuz solamiz va ikkita tuxumimizni solib, mana ko'rib turganingizdek yaxshilab aralashtirib tashlaymiz. Butun qolmaydi, bu mana menda bu o'zi shunaqa tayyorlanadi. Mana shunaqa qilib buni yaxshilab aralashtirib endi bunga sir solamiz. Sirni mana yupqa qilib kesib, hamma yog'ini yopadigan bo'lish kerak. Yopib sirni qo'yib chiqamiz. Agar xohlasangiz, sirni tyorkadan chiqarsangiz ham bo'ladi. Agar shunaqa yupqa kesib olsangiz, yupqa kessangiz ham bo'ladi. Qaysi biri qulay bo'lsa, shuni qilasizlar. Ana endi gazimizni tegini o'chirib, o'zini sig'iga o'zini mana shunaqa qilib yopib qo'yasizlar 5 daqiqa. Mana endi sirlari erib, juda ham chiroyli bo'lib chiqdi. Endi buni mana dasturxonga tortishga tayyorlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek sirlari cho'zilib, haqiqatdan mazali bo'ldi juda ham. Ham oson ertalab nonushtalarga tayyorlashingiz mumkin. Unchalik qiyin emas, tezgina bo'ladi. Yangi videolardan xabardor bo'lish uchun kanalimga obuna bo'ling va videoyimni yoqtirgan bo'lsangiz, like bosishni unutmanglar. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Yoqimli ishtaha.